Xo'p, akalar, pichoq ishqibozlariga, qassob akalarimizga mana yangi набор larimiz kelgan, akalar. 1 800 000 so'mdan 12 ta viloyatga yetkazib berish xizmatlari bor. Mana, akalar. Xo'p, o'tkirlaydiganimiz, musvatimiz. Bu tomonda, akalar, terishilgani, go'shtga, xo'p, tomog'idan tortgani va, akalar, bunaqa katta chopqichlari bilan, xo'p, yetkazib berish xizmatlari mutlaq tekin 12 ta viloyatga va, akalar, mana bunday suvayda, akalar, keskani boltalarimiz ham bor. Bolta o'zi alohida narx. Bu, akalar, набор imiz alohida narx. Narxi 1 800 000 so'm. 12 ta viloyatga yetkazib berish xizmatlari-yu, agar siz dokumentlarni so'rasangiz, dokumentlariga mutlaqo qilib beriladi. Hammasi ichida 1 800 000 so'm. Yo'q, menga, akalar, bolta olishim kerak desangiz, mana 100 dollarga boltalari ham bor va, akalar, buni ichida o'tkirlaydigan musvatlari ham qo'shib beriladi. Dokumentlarini qilib beriladi. 100 dollar. Ha, bu o'zini asli narxi 1 800 000. Jami, xo'p, shunda bo'lyapti 3 million so'm atrofida to'g'ri kelyapti. Mana shu turishi. Qassob akalarimiz jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, akalar, Shahrixon pichoqlarini oqtarib, so'rab yurgan qadrdonlarimizga mana, akalar, yangiliklarimiz bor. Yangi набор larda oshpaz akalarimizga, akalar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bitta набор da bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta pichoq va, akalar, bitta chopqichi bilan, undan tashqari mana shixlarimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta, 14 ta, akalar, mana bunday shixlari bilan. Повар akalarimiz jo'natib qo'ying, mana shunday oladi. Bunday, akalar, sumkani oladi, ketadi. Bitta ochganda hamma набор bor. Narxi nechi pul edi, aka, buni? Bular 200 dollar. Narxi 200 dollar. Naqd pul yoki bo'lmasam Click orqali tashlasangiz ham bo'ladi. Ekrandagi nomerlarga telefon qiling, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan oling.